YouTube'daki bugün futbol kanalı abunachilari 5tadan o'tdi va bu uchun barchaga kattakon rahmat qolamiz. Ismim Braziliya terma jamoasi bosh murabbiyi Tite iste'foga chiqarildi. Neymar Braziliya terma jamoasi safida gollar sonini Pelega tenglashtirib oldi. Hozirda 77 ta gol urib turibdi. Lionel Messi Niderlandiyaga qarshi o'yin haqida fikr bildirdi. Niderlandiyada juda yaxshi jamoa shakllangan, juda zo'r o'yin bo'ldi, lekin ularga omad kulib boqmadi. Videomuz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying, chunki u yangiliklar o'tkazib yubormaydi.